muammo ko'p endi oxirgi vaziyatda. Ko'p so'ralyapti o'zimdan ham mana ijtimoiy tarmoqda ham so'rashyapti, telefon qilib boshqa ayollar. Yaqinda bir toshkentli bir ayol telefon qilib, "Qora aka" dedi. "Erimi yurish o'zgarib qoldi" dedi. "Ha nima qilyapti? Uyga kechkinlar ham bo'lib qoldi. Bir o'zini tutishib nojo'ya qanaqa. Bu bittasini topib oldi. Bu bittasini topib oldi. Ben shundan shubha qilyapman." Demek kimdir sizden yaxshiroq qarayapti eringizga. Kimdir sizden ko'ra shirinroq ovqat qilib beryapti. Kimdir sizden shirinroq gapiryapti, shirinroq ovqat qilib beryapti. Siz qaysidir kiyimini yuvib bermagan bo'lsangiz, u yuvib beryapti. Yana kimdir siz ko'rsatmagan, ko'rsata olmagan mehrni kimdir beryaptiki, o'sha qarab ketgan. Battar bo'ling. Ayb o'yizdan oqtaring. Sen, ha oma shunaqa shekilli. Nima maslahat berasiz deding, sabr qiling. Ot aylanib qozonni topadi degan gap bor. Sabr qiling dedim. Sabr qiling. Eringizga kimidir topib olding, kimgadir uylanib olding deb eringizni diqqat qilmang. O'zi nafsingizga kirib vaqtinchalik arzimas o'zingiz joyiga tushib ketadigan narsani deb eringizga osiy bo'lib qolmang. Masalan bir yarim oylardan keyin telefon qilib rahmat qor aka, erim yana o'ziga kelib qoldi, ertaroq keladigan bo'lib qoldi. O'sha ot aylanib qozonni topdi shekilli deb odam topatdi. Sabr qilish kerak ayolga. Hamma narsaga sabr. Ayolda sabri yetadi. Alloh taolo o'sha ayolga yetarlik sabrni bergan. Bergan. Faqat o'sha besabrlik qilib eriga osiy bo'lib bir pasda eriga sakrab erini diqqat qilib boshini og'ritmay gunohni. Gunohni ottirib, bekor gunohni ottirib oladi. Bekor gunohni ottirib oladi. Ayol kishi hozir shuna davr bo'lib qoldiki, mana ochiq aytaman, yashirmayman. Ayol kishi eri uchun kurashadigan zamon bo'lib qoldi hozir. Ochiq aytaman. Buni qo'yamiz kerak bo'lsa internet. Ayol kishi eri uchun kurashadigan zamon bo'lib qoldi hozir. Chunki erkak kishi ko'chaga chiqadi, hamma yo'q ochiq sochiqlik, ochiq hamda. Hamma yo'q beva bosib ketdi. Ajrim ko'p. Erkak kishi ko'chaga chiqdiki, qo'yavering endi. Demak, uyda o'tirgan ayol kishi bugun o'zini eri uchun kurasin. O'zini eri uchun kurasin. Shunaqa zamon bo'lib qoldi hozir. Paydan bo'lsin erini berib qali. Eri bermoq, jon bermoq deydimi? Eringni birovga bera olmaysanmi? Joni ichib ketadim. Debemi kurashda. Ering uchun kurash. Makkam bo'l. Ko'chadan kirishiga bir pasda yomon xabar, bema'ni haligi sovuq xabarlarni gapirma. Chiroyli kutib ol. Ko'tarib kelgan narsasini darrov qo'lidan ol. Shirin taomlarni pishir. Shirin gaplarni gapir, o'zingga qara. Chiroyli kiyimlarni kiygin, kelishiga yaqin. Ering uchun bir pardoz andozingni qil. Eringni xursand qil hamma holatda. Keyin erkak kishimdek do'ppini yechib o'ylaydi. Nima qilaman? Muammoni o'zim ayolim zo'rku deydi. Ko'chada nima qilaman? Yana bittasini ottirib, yana bittasi bilan yurib, bitta bosh og'rig'i ikkita qilib. O'zim ayolim yaxshi-ku, o'zim ayolimdan hamma muhabbatni, hamma sevgini, hamma e'tiborni ko'ryapman. Nima qilaman deydi. Haqiqatda erkak kishiga kerak emas-da ortiqcha muammo nima qiladi? Ikkitaniki ikkita tashvish bo'ladi, uchtaniki uchta tashvish bo'ladi. O'sha o'zidagi muhabbat, nima o'ziga e'tibor yetarli darajada ko'rmagandan keyin kim boshqa joyni oqtarishni boshlab qoladi erkak kishi. Xarakteri shu. Yana bir marta aytaman, hozirgi zamonda ayollar eri uchun qattiq kurashadigan zamon bo'lib qoldi. Chunki ko'chalarimiz shariatga nomuvofiq emas. Ko'chadagi ayollarning yurishi nima bo'lib qoldi? Har qanaqangi taqvodor erkakni ham xayolini buzadigan holatda. Nima qilaylik endi shu hol shu ekan. Ilohim Xudo insob bersin, o'g'lansin. Ko'cha zo'r bo'lsa, hamma yo'q shariatga muvofiq bo'lsa, erkak kishi ko'zini ochadigan shu ayolini ko'radi, boshqa ayolni ko'rmagan. Ha, unda boshqa zamon bo'lardi. Unda boshqacha bo'lardi. Hozir unaqa zamon emas. Ayol kishi paydan bo'lsin eriga, makkam bo'lsin, kurasin. Birovga berib qo'ysa joni chiqib ketadimi? Demak kurasin.
kürasın, yerini mahkem uçursan, şirin yapırsın. Yap kaydırmaz. Savab acır var. Erkek, ayol kişi eriye hizmeti de acır savab var. Yerini kirini yuza, ayol kişinin günahları tökülüp gider. Oturup, uşa kolu da yuvadım ya kirmaşla da yuvadım ya nime de yuzayım. Erini kirini yuyayken ayol ne derecat götürürler. Yuvgen sarı. Erini köyle giden uşa kir çıkıp gitse, o ayolun namayı amaludan günahlar çıkıp gider. Erini üyünü şıpırıyken ayol, ben misal Kabe'nin içini şıpırıyken ayol kabe. Erini köyünü alıyken ayol, ben misal Kuda'nın yolu da uşa kılıç götürüp Kuda'nın dininin yolu da cahin kılıyken makamıdı. Şu derecede erge itibar savaplı, acırlı iş. Bunu işsin ayollarımız, amel kısın. Şu insan razı olsa ki cennete girerken ben diyen, bana bu cahide fikir, iman, itikad bulsa ayarlarımızda, yani o da halası artıkça muammalı bu meydan.